Xabaringiz bor, yaqinda mamlakatimizda qishloq xo'jaligi xodimlari kuni katta ko'tarinkilik bilan nishonlandi. Joylarda ushbu sana munosabati bilan hosil bayramlari o'tkazildi. Tadbirlarda yurtimiz to'kinligi va farovonligi sababchilari, dehqon va fermerlar, chorvador va pillakorlar, qo'yinki sohaning barcha mehnatkashlari ulug'landi. Shu narsani alohida qayd etish kerakki, qishloq xo'jaligi uchun murakkab kelgan joriy yilda ham ko'pni ko'rgan, yer bilan tilashadigan, dardlashadigan dehqonlarimiz barcha qiyinchiliklarni, tabiat injiqliklarini mardonavor yengib, mo'l hosil yetishtirgan holda yilni yorug' yuz bilan yakunlamoqdalar. Raqamlarga murojaat etadigan bo'lsak, soha mehnatkashlarining sa'y-harakatlari natijasida joriy yilda 7,130,000 tonna g'alla, 2,845,000 tonna paxta, 19,600 tonna pilla, 21,000,000 tonna meva-sabzavot, 400,000 tonna shola, 2,600,000 tonna go'sht va 11,000,000 tonna sut mahsulotlari, 8,1 milliard tonna tuxum yetishtirildi. Umuman olganda, joriy yilda qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan jami 217,700,000,000 so'm, yoki o'tgan yilga nisbatan 12% ko'p foyda olindi. 1,3 milliard AQSh dollari qiymatidagi 1,5 million tonna meva-sabzavot eksport qilindi. Qishloq xo'jaligini isloq qilish, yer suv resurslaridan oqilona foydalanish, sohaga fan texnikaning ilg'or yutuqlarini joriy etish, ekologik toza va eksportbop mahsulotlar yetishtirishga qaratilgan chora-tadbirlar ham jadal davom ettirilmoqda. Xususan, keyingi 4 yilda hosildorligi past bo'lgan 300,000 gektar paxta va g'alla maydonlari o'rniga meva-sabzavot va ozuqa ekinlarini yetishtirish yo'lga qo'yilib, jumladan 32,000 gektar yerda intensiv bog'lar, 15,000 gektarda tokzorlar, 2,000 gektarda zamonaviy issiqxonalar barpo etildi. 114,000 gektarda sabzavot va kartoshka, 72,000 gektarda dukkakli va moyli ekinlar, 52,000 gektarda ozuqa ekinlari yetishtirilmoqda. Mamlakatimiz qishloq xo'jaligi uchun mutlaqo yangi tizim bo'lgan klasterlarni keng joriy etishga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Joriy yilda paxta hosilining 73% paxta to'qimachilik klasterlari tomonidan terib olingani bu tizimning qanchalik samarali ekanini amalda isbotlamoqda. Shu sababli keyingi yildan boshlab paxta yetishtirishni to'liq 100% klaster usuliga o'tkazishga qaror qilindi. Shuning barobarida g'allachilik, meva-sabzavotchilik, parandachilik, chorvachilik, baliqchilik va pillachilik klasterlarini tashkil etish ishlari izchil davom ettirilmoqda. Qishloq xo'jaligi, muhtaram prezidentimizning ta'biri bilan aytganda, iqtisodiyotning eng qadimiy, hech qachon o'z o'rni va ahamiyatini yo'qotmaydigan tayanch tarmoqlaridan biridir. Uni yanada serdaromad sohaga aylantirish natijasida xalqimiz yanada ko'proq bahraman bo'lishini ta'minlash uchun yuqorida aytilganidek tizimli islohotlar o'tkazilmoqda. Amalga oshirilishi lozim bo'lgan chora-tadbirlar belgilab olinyapti. Bu borada qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasi qabul qilinganini, mazkur hujjat mamlakatimiz qishloq xo'jaligi tarixida mutlaqo yangi davrni boshlab berishini alohida qayd etishimiz lozim. Muxtasar qilib aytganda, qishloq xo'jaligi sohasida amalga oshirilayotgan tub islohotlar sohani iqtisodiyotimizning serdaromad tarmoqlaridan biriga aylantirishga, hayotimiz farovonligini, el-yurtimiz to'kinligiga xizmat qiladi. E'tiboringiz uchun tashakkur, salomat bo'ling.